foydalanish ko'nikmasi daromad topish yo'llari rivojlanyapti. Bu albatta oilalar farovonligini ta'minlaydi. Muxbirimiz Namangan viloyatining Chust tumani mirishkorlari haqida lavha tayyorladi. 5 sotixlik xonadon tomorqasidan 3 tonnagacha kartoshkadan hosil olish tajribasi. Prezidentimiz aytayotgan yerdan samarali foydalanish amaliyotini Chust tumanining G'ovasoy qishlog'ida 100% ijrosini ko'rish mumkin. Ushbu qishloq bugun kartoshkachilikka ixtisoslashgan va ma'lumotlarga ko'ra, qishloqdan kuniga 200 tonnagacha kartoshka mahsulotlari O'zbekistonning turli nuqtalariga yetkazib berilyapti. Bu raqamlar esa bir oyda 6000 tonnani tashkil etyapti. Qishloqda 5 ta mahalla, 18200 nafardan ortiq aholi, 4000 xonadon mavjud. Ahamiyatlisi hududdagi jami 1460 gektar fermer dehqon xo'jaliklari yerlari va xonadon tomorqalarida asosan kartoshka yetishtiriladi. Hudud bo'ylab mavsumda 15000 tonnagacha kartoshka hosili jamg'arilmoqda. Hududning to'liqqonli bu yo'nalishga ixtisoslashgani eng avvalo yerdan foydalanishdagi dolzarb tajriba bo'lsa, aholi uchun yaxshigina iqtisodiy manbaga aylandi. Bugungi kunda 2 gektar yer maydoniga kartoshka ekkanmiz. Gektardan 20 tonna, 25 tonna hosil olamiz. Bizda har kun 10 tadan odam ishlaydi. Har yili 4 tonna, 4,5 tonna kartoshka hosil olamiz. Bu hosilimiz 70 kundan 90 kungacha pishib yetiladi. Mana shu yerimiz 8 sotik. 8 sotikdan qancha hosil olamiz? 4 tonnagacha hosil olamiz. Qancha daromad topasiz? 20 million, 25 milliondan yaqda. Erta bahorda ekuvdik mana. 80 kun bo'ldi. Mana shu yerda bir 20 sotik kartoshkamiz bo'ldi. Kecha bir 10 sotigini kovladik. Bir 3 tonna kartoshka qildi. Yana kovlayamiz, yana bor. 15 million, 20 million daromad qilamiz. G'ova tuprog'ida yetishtirilgan kartoshka navlari ko'rinishi serhosil ekani, donasi yirik va mazasi bilan ham bozorda xaridor yer. Ayni kunlarda ertaki kartoshka hosilini yig'ib olish jarayonlari yakunlanmoqda. Mavsumda o'rtacha 4-5 sotixli xonadon tomorqasidan 3 tonnadan ortiq hosil va 10 million so'mdan yuqori daromad olinmoqda. 5 sotix hovlimizdan 2,5 tonna kartoshka olish niyatimiz bor. Xonadonimizda shu ishimiz bilan 3 ta ayolni ham ish bilan band qilganmiz. Bugun g'ovada aholining asosiy qismi yerda mehnat bilan band. Qishloqning har bir ko'cha yo'dalasidagi manzara isbot etadi buni. Bu esa prezidentimizning ayni borada bergan topshiriqlarining Chust tumanidagi yorqin ijrosi. Yana bir jihat, yetishtirilayotgan tonnalab kartoshka mahsuloti qishloqning o'zida tashkil etilgan bozorda ulgurji sotiladi. Andijon viloyati Asaka tumanidan keldik. O'zimiz bu kartoshkalar mazali va sifatli bo'lganligi uchun 5 tonna, 4 tonna olib ketiladi bu yerga. Oborib o'zimizda sotyapmiz. Asosiysi esa ayni tarmoq orqali xalqning farovonligi ortib boryapti.